Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, hurmatli o'quvchilar. Mana bugun sizlar bilan biz navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Tak, mavzumiz 2-chi tartibli chiziqning to'g'ri chiziq bilan o'zaro vaziyat. Demak, bilamizki, 2-chi tartibli chiziq qanday? Bağlı başka tegishli xossalari haqida tanishdik. Endi bizni ko'z o'ngimizda kelishi mumkin giperbola, kelishi mumkin ellipsis, kelishi mumkin parabola va boshqalar. Ana shu chiziqlarning to'g'ri chiziq bilan vaziyat haqida gaplashishimiz kerak. Mavzudan ko'rinib turibdi, o'zaro vaziyat deganda nimani tushunamiz? Bevosita bizni hayolimizga kelgan narsa shuki, demak, 2-chi tartibli chiziq bilan to'g'ri chiziqning kesishishi yoki kesishmasligi yoki bir nuqtada kesishi, ya'ni 2-chi tartibli chiziqda to'g'ri chiziq urilma bo'lishi. Mana shu 3ta holat bevosita ko'z o'ngimizga keladi. Xo'p, buni endi umumiy olganda qanday tushunish mumkin? Mana biz endi hozir davom etamiz keyingi slayd bilan. Bu yerda yondash qanaqa bo'lgan? Eshitib boramiz. Endi bizga 2-chi tartibli chiziqning umumiy tenglamasi berilgan. Endi bu yerda 1 deyilyapti, umumiy tenglama nazarda tutilyapti. Chiziq va 9 tenglama bilan berilgan, ya'ni parametrik tenglama bilan berilgan chiziq berilgan bo'lsin. Endi bu yerda LM lar bilamiz yo'naltiruvchilar, T lar parametr, x0, y0 biror nuqta edi. Ma'lumki, biror nuqta va yo'naltiruvchi vektor bilan to'g'ri chiziq to'liq aniqlanadi. Shunga ko'ra berilyapti. Nima qilamiz? Mana bu yerdagi 9 tenglamadagi x, y larni qiymatlarini umumiy tenglamadagi x, y lar o'rniga olib borib qo'ysak, 10 tenglama hosil bo'ladi. Bu tenglamada 2-chi darajali xat oldidagi ifoda to'g'ri chiziqning yo'nalishiga bog'liq xolos. Chunki L ga va to'g'ri chiziqni LM ga va to'g'ri chiziqning koeffitsentlariga bog'liqligi ko'rinib turibdi. Ba'zi yo'nalishlar uchun bu ifoda 0 ga teng bo'ladi va yuqoridagi tenglama chiziqli tenglamaga aylanadi. Ba'zi yo'nalishlar uchun bu ifoda 0 ga teng emas va yuqoridagi tenglama kvadrat tenglama bo'ladi. Endi bu kvadrat tenglama haqida gapiryapmiz. Masala diskriminantga borib taqaladi. Berilgan LM yo'nalish uchun tenglik bajarilsa, bu yo'nalish asimptotik yo'nalish deyiladi. Agar bu tenglik bajarilmasa, noasimptotik yo'nalish deyiladi. To'g'ri chiziqning yo'nalishi noasimptotik bo'lsa, yuqoridagi tenglama kvadrat tenglama bo'ladi. Demak, bu to'g'ri chiziq bir chiziq bilan ikkita yo bitta nuqtaga ega bo'lishi mumkin. Noasimptotik yo'nalishdagi to'g'ri chiziq 2-chi tartibli chiziq bilan bitta nuqtada kesishsa, urunma deb ataladi. Biz bu haqda gapirib o'tdik. Endi to'g'ri chiziqning yo'nalishi asimptotik bo'lsa, yuqoridagi tenglama chiziqli tenglama bo'ladi. Demak, bu holda to'g'ri chiziq umumiy tenglama bilan bitta nuqtada kesishadi yoki to'g'ri chiziqning hamma nuqtalari umumiy tenglamaga tegishli bo'ladi. Agar 2-chi darajali xat koeffitsenti 0 ga teng bo'lib, ozod xat 0 dan farqli bo'lsa, to'g'ri chiziq 2-chi tartibli chiziq bilan kesishmaydi. O'sha ozod xat xalaqit beradi-da, to'g'ri chiziqdan qochadi. 2-chi tartibli chiziq. Asimptotik yo'nalishdagi to'g'ri chiziqlar 2-chi tartibli chiziq bilan kesishmasa, u 2-chi tartibli chiziq uchun asimptota deyiladi. Ya'ni yaqinlashadi, tegmaydi lekin. Xo'p. Biz mana bu tenglamada L 0 ga teng bo'lmasa, K
M taksim L bilgilash bajarib quyidagi tenglamaga keladi. To'g'rimi? A1 A1 2 A2 kelar bu umumiy tenglamadagi koeffitsentlardir. Endi agar KL taksim M deb belgilash kiritsak, mana bu tenglamaga kelamiz. Endi bu yerdagi endi diskriminant haqida gap ketyapti. Diskriminant 0 dan katta bo'lsa diskriminant 0 dan katta bo'lishi yo 0 ga teng bo'lishi yo undan kichik bo'lishi va hokazo. Shu xususida gap ketadi endi. Demak, delta musbat bo'lsa asimptotik yo'nalish mavjud emas. O halde bir çizgi elliptik çizgi deyiladi. Delta 0 bo'lsa asimptotik yo'nalish bitta va o halde parabolik deyiladi. Delta 0 dan kichik bo'lsa giperbolik çizgi deyiladi. Endi demak mana bu tenglamani qarayapmiz. Demak mana bu tengliklar bir vaqtda bajarilmasa tenglama to'g'ri chiziqni aniqlaydi. Bu hammaga ma'lum. Berilgan LM yo'nalish uchun 14 tenglik bajarilsa LM yo'nalish maxsus yo'nalish deyiladi. Va ikkinchi tartibli chiziq delta teng emas 0 bo'lsa 14 tizimi faqat trivial yechimga ega va demak yagona markazga ega bo'lgan chiziqlar uchun maxsus yo'nalish. Demak, bu yerda demak ta'rif berilgan va ba'zi bir sodda hisoblashlar amalga oshirilgan. Demak, ba'zi bir hollarni hisobga olib, o'zingizlar o'qishlaringa demak to'g'ri keladi, o'qib, o'rganib, savollar bo'lsa, demak, so'rashlaring mumkin. Demak, adabiyotimiz analitik geometriya Narmanov, professor Narmanov nomlari kitoblardan olindi. O'sha kitobda ba'zi boshqa bir tushunchalarni ham o'rganishlaring mumkin bo'ladi. E'tibor uchun, diqqat uchun alohida rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.